boshqani yomon ko'rmang. Har qanday amal ustida yomon ko'rmang. Amalni yomon ko'ring. Yomon amalni musulmon kishi yomon ko'radi. Ammo shaxs sifatida bir odamni do'zaxga tushishini hech qachon xohlamang. Hammani jannatga tushishini xohlang. Rasululloh shunday dedi. Va mana shu vazifani to'la-to'kis ado qilib o'tdilar. Bizning ham vazifamiz shu. Assalomu alaykum va rahmatullohi.